Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugun jismoniy tarbiya va sport sohasi davlat boshqaruv tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbiri to'g'risidagi prezident farmoni mazmun-mohiyati haqida so'z yuritamiz. Farmonga ko'ra bir qator o'zgarishlar nazarda tutilgan. Xususan, jismoniy tarbiya va sport davlat qo'mitasi negizida jismoniy tarbiya va sport vazirligi tashkil etilmoqda. Vazirlikning markaziy apparati tuzilmasida jismoniy tarbiya va sport sohasida monitoring boshqarmasi tashkil etilishi belgilab qo'yildi. Ushbu boshqarma sport faoliyatini tashkil qilishda shaffoflikni ta'minlashga, sohada korrupsiya va boshqa suiiste'molchilik holatlarini aniqlashga mas'ul bo'ladi. Bolalar sportini rivojlantirish jamg'armasi negizida vazirlik huzuridagi jismoniy tarbiya va sport rivojlantirish jamg'armasi va uning hududiy bo'linmalari tashkil etilmoqda. Shuningdek, tuman, shaharlar jismoniy tarbiya va sport bo'limlari tashkil qilinadi. O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya instituti negizida esa O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya va sport universiteti tashkil etiladi. Jahonning yetakchi ishlab chiqaruvchilarini jalb qilgan holda sport kiyimi, anjomlari va jihozlarini ishlab chiqaruvchi zamonaviy korxonalar faoliyatini tashkil etish uchun poytaxt mintaqasida sport erkin iqtisodiy zonasi tashkil qilinadi. Endilikda maktabgacha ta'lim muassasalarida boshlang'ich gimnastika va harakat o'yinlari bo'yicha mashg'ulotlar olib boriladi. Maktablarda haftasiga kamida 4 soat, kollej litseylarida esa 6 soatdan iborat bo'lgan sinfdan tashqari sport to'garaklari va seksiyalar tashkil etiladi. Oliy ta'lim muassasalarida esa olimpiya va milliy sport turlari bo'yicha talabalar sport klublari hamda jamoalari tashkil qilinadi. Endilikda bog'chalar, maktablar, kollej va litseylar hamda oliy ta'lim muassasalari jismoniy tarbiya o'qituvchisi va kafedra mudiri lavozimlariga xalqaro darajadagi sport musobaqalari g'oliblarini tayinlanish haqida tartib o'rnatiladigan bo'ldi. Mazkur farmonning matni bilan lex.uz saytida tanishishingiz mumkin. Keyingi videoblogimizda ko'rishguncha sog' bo'ling.